Assalomu alaykum Parvoz akalar, ukalar. Xorrozga hamma qiziqadigan parvozlarga ancha bo'ldi video chiqarmaganimga. Bugun bir video chiqarib qo'ydi otadan bir ikkita o'sha maslahatlar. Keyin sotuvga ham ancha bo'ldi narsa chiqarmaganimga. Sababi jo'jalar mayda edi. Endi katta qilib, xudo xolasa endi mana sotuvga chiqaramiz. Kimga nima zot kerak bo'lsa, hamma zot bor. Xitoy bor, kerakashlar. Vyetnam, Ganoy. Xo'sh, keyin yana nima bor edi? O'sha labanni qizlari. Keyin ana bor. Armaturani navara bolalari bor. Men bitta yaxshi odatim bor. Qonni yo'qotmayman, o'sha liniyani ushlayman. O'sha tanachikormi, labanmi, armaturami farqi yo'q. Korey, yapon hammasini ushlayman. Men bu jo'jani sotuvga qo'ydim, bu o'zimizni Toshkentda qoldi. Buni ertaning olib ketishadi, buni pulini berib yuborishdi. Hovoni to'u yulduzcha degan bir paytlar xo'roz bo'lgan, o'shani liniyasidan bu. Bu o'zi kichkina, lekin bolani juda katta beradi. Keyin ko'plar yanashyapti. Tovuq katta bo'lsa, bolani katta beradi, yo tovuq kichkina bo'lsa, tovuqni bolani kichkina beradi. Yo'q. Mana shu tovuqni o'zi 5 kilolik narsa beradi. O'zi kichkinagina narsa. O'zi kichkina-yu, lekin bolani yirik beradi. Bu o'zi sinovdan o'tgan 3 yosh, 3 turli bo'lgan bu tovuqimiz. Men bu jo'ja sotildi. Bu Yaponiya Koreya bu. Bu o'zini yaxshi ko'rsatdi. Bundan faqat bola olindi. Lekin bu 3-4 marta bekor chiqildim, zo'r. Tanaga ham uradi, kallaga ham uradi, orqa miya, yonbosh zo'r. Hamma taraflama zo'r. Keyin nima bor senga? Bor o'tdi. Keyin anaqa ota nima? Yoz kunida ko'plar jo'jalar, xo'roz, tovuqlar infeksiya narsa yuqyapti, xir bo'lib qoldi. Mana o'zimda yaqinda shunaqa bo'ldi. Azitronit, Luboy ukol qilyapman, hech narsa yordam bermayapti. Keyin bir veterinar akamiz bilan maslahatlashdimda. Nima beray desam, mana bunaqa dori chiqibdi hozir. 4 xilmi, 5 xil parashok. Ichida bittada anaqa qilingan. Bramidox degan. Bramidox kuniga 2 mahaldan ertalab, kechqurun berasizlar. Hech narsa yordam bermadi xirxirga. O'shanda mana shu yordam berdi, lekin gap yo'q, men qoyil qoldim. Birinchi marta parashok mana shu o'tkir nafas yuqumli kasalligini tuzatdi. Xirillab, ko'zlari ko'pirib, o'pkalariga o'tib ketuvdi. Yo'q, faqat bitada davolamaydi, 5 kuncha vaqtingiz ketadi. 5 kun vaqt ketdi menga tuzatishimga. 5 kundan keyin umuman qolmadi, kasallikdan asar ham qolmadi. O'shanga maslahat beraman, yaxshi narsa ekan. Birinchi marta parashok. Men qilmagan ukolim, qilmagan dorim qolmadi. Hamma narsani sinab ko'rdim. Ana kimdir Ceftriaxonning ichiga Novocain qo'shib og'zidan quygan. Yo, bu qilmagan hunarim qolmadi, hammasini qildim, yordam bermadi. Lekin mana shu parashok yordam berdi. Gap yo'q, 5 ketdim. Keyin men o'zim uchun mana bunaqa jo'jalar bor. To'roli jo'ja, katta tovuqdan katta bu. Buni liniyasi o'sha tanachikor labanga borib taqaladi. Men bu jo'ja kichkinaligida keldi. Oyog'ida paypog'i bor. Qoni o'ta toza, chistokrovniy Xitoy. Buni endi kimdan kelganini aytmayman, bu menga sovg'a bo'lib keldi, jo'ja. Kichkinaligida keluvdi, mana bunday paytida keluvdi qo'limga. Katta jo'ja bo'lib qoldi, xorozcha bo'lib qoldi bu. Jali bola jo'ja, to'roli, mana shunaqa. Mana bu tovuq ham shu. To'roli tovuq. Buni qoni o'sha zoti laballaga borib, liniyasi o'sha. Keyin mana bunaqa narsalar ham bor. Buni men o'zim uchun, men sizlarga ko'rsatib o'tganlar o'zim uchun
qonga zotga ushlab qo'yganman. Bularni zotini olaman. Manbalar bor. Bular tuxumlari keldi. Chetdan keldi. Tuxumlari chetdan keldi. Mana 1 oylik jo'jalar. 1 oylik. Men buni tuxumi keldi. 9 ta tuxum kelgan bo'lsa, 9 tadan 4 tasi chiqdi. 9 tadan 4 ta chiqdi. Mana bular. Ay. Jo'jalar. Bular o'zim uchun olib keltirdim. Chetdan keldi bular. Toza privoznoy narsalar. Tuxumi keldi, o'zim ochirib oldim. Menimcha bitta xoroschi 3 ta tovuq bo'lsa kerak, chunki dumi tikka bularni o'zim uchun ochirib qo'ydim. 4 ta asrab turibman bularni. Bularga tuxum tvorog beriladi обязательно. Hovli issiq bo'lganligi uchun hovliga qo'ymayman, chunki ko'cha juda suvotdi. Xullas men anaqa kimga nima kerak bo'lsa, tovuq masalasida, jo'ja masalasida kimga qanaqa zot, kimga qanaqa liniya kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Men ertaga o'sha dalaga borib, hammasi dalada-da, meni hovlim, Mamutlar dabdalasi chiqib ketyapti. Jo'jalarni mana shu. Mamutda ham jo'jalar bor. Endi bular tuxum yo'nalishidagi. Tuxum yo'nalishidagi mana bu yerda orasida bir ikkita dakanlar ham bor. 5 ta dakan bor buning ichida. Qo'ygani tuxum yo'nalishidagi jo'jalar. Mana dakanchalar. Mana dakanchalar shu yerda. Bular tuxum yo'nalishidagi tovuqlar o'zim uchun ko'paytirib qo'ydim. Bularni o'sha sutichni mana bunda paytidan oluvdim. Bular damashni, toza uyda boqilgan, rang-barang tovuq jo'jalar. Bular o'zim uchun boqib qo'ydim. Bularni ham mana hovliga qo'yib yubormayman. Xoroschalar, ana jo'jalar ko'pi dalada, hammasi dalada. O'shanga kimga nima zot kerak bo'lsa, kimga qanaqa tovuq, kimga qanaqa xoroscha, nimani liniyasida. Menda bitta yaxshi tarafi hammasi urishadigan liniya. Menda anu выставочный ko'rgazmaga chiqib, video, mana bunaqa narsa yo'q. Mendan olib urishtirib yurganlar, baraka topib, rahmat aytganlar juda ko'p bo'ldi. Menda hammasi katta do'raga chiqadigan narsalar-da. Katta do'raga chiqadigan narsalar, ushadigan, ushqoq narsalar. Ana bir xil o'shamo deb tikka vidlari chiroyli bo'ladi-yu. Bunaqa narsa emas, bizdagi hamma narsa ushadi. O'shanga akalar-ukalar kimga nima kerak bo'lsa, xudo xolasa Shavkat akamizga ham o'sha Laban degan o'sha Tanachko'r otasidan bo'lgan zotidan qilib beryapmiz, xudo xolasa. Uni kechqurun borib olib kelaman. Shunaqa gap. Keyin hozir yozda ana parazitlar to'g'risida gaplashaylik. Chaquvchi parazitlar, kanalar bo'ladi, tovuqni badaniga yopishib olib, tovuqni jo'jalarning oyog'iga, qanotini tagiga ko'proq yopishadi. O'shalar shol qilib qo'yadi, nervlarni o'ldirib, oyoq qo'ldan qolib ketib qoladi, yura olmay qoladi. O'shanga ehtiyot bo'linglar. Keyin kechqurun mana shu taxtalarning orasida kanalar bo'ladi. O'shalarga ham ehtiyot bo'linglar. Bular kechasi chiqadi, chaqab kirib ketadi. Men hamma katinglarni abrabotga qilganman. O'sha kanalarga qarshi. Keyin tovuqlarning badaniga, jo'jalarning badaniga suminak degan dori bor, suyuqlik. O'sha bitta ampulasi 1 litr suvga. Men 5 litr tayyorlab olib, butun hamma jo'ja, tovuq, xo'roz hammasini cho'miltiraman. Yaxshi effekt beradi. Chunki bit, kana bularni chaqib dabdala qiladi. O'shanga ehtiyot bo'linglar, akalar-ukalar. Keyin mana bunaqa narsalar ham bor. Shu Vetaptekadan olasizlar. Buni parashok qilib turib, o'sha cho'miladigan qumiga qo'shib bersanglar, cho'milib badanida shu nima bo'lsa, to'kib tashlaydi. Mana tarakan, muraviy, mux, bloq, klapov hammasiga o'sha kana, bit, tarakan o'sha yomon naqalarni o'ldiradi bu. Xullas shunaqa gaplar, akalar-ukalar. Xudo xolasa men ertaga bitta
kichkinagina rolik qilib chiqaraman. O'zim borib syomka qilib, tepasiga borib syomka qilaman. O'sha nima zot, nima liniya kerak bo'lsa, kimga o'sha o'yinchi aka ukalar bo'lsa, murojaat qilsanglar, hammasidan bor xudo xolasa. Xitoy deysizlarmi, Vyetnam, Gannoy, Koreya, Yapon hammasidan bor. Ko'paytirib oldi. Bu yil sotuvga hech narsa qo'ymadim. Mana endi chiqarishni boshlayman. Xudo xolasa, qo'llab-quvvatlab tursanglar, ko'proq video chiqarib, yana ma'lumotlar chiqarishga harakat qilaman. Ketkizgan vaqtingizga rozi bo'lasizlar. Kim nimaga qiziqayotgan bo'lsa, kimda qanaqa savollar bo'lsa, kommentariyada qoldiringlar. Men har bir kommentariyani o'qiyman. O'shanga qarab rolik chiqarishga harakat qilaman. Sog'lik, salomatlikda ko'rishguncha aka-ukalar.